Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar yuzasidan bosh vazir o'rinbosarlari, tarmoq mutasaddilari, hokimlar va tadbirkorlarning fikrlari eshitildi. Albatta aytish kerakki, oxirgi yillarda mana shu iqlimni keskin o'zgarib ketganligi, haroratni keskin mana oshib borayotganligi, ayniqsa kunduzgi temperatura bilan kechqurungi temperatura o'rtasidagi tafovatni yo'qolib qolganligi hisobiga paxtachilikda hosildorlik juda ham tushib ketyapti. Qanchalik e'tibor bermaylik, klasterlarimiz qanchalik harakat qilmasin, prezidentimiz ta'kidladilarki, ilmga, innovatsiyalarga e'tibor berilmasa, kelajakda hosildorlikni ko'tarish imkoni bo'lmaydi. Shuning uchun prezidentimizning huzurlarida buni yechimi sifatida paxtachilik sohasida ilmiy kengash tashkil qilindi. Va bu ilmiy kengashga shunday vakolat yuklatildiki, birinchi o'rinda mana shu har bir viloyat, tuman kesimida iqlim o'zgarishlarini hisobga olganda qanday navlarni joylashtirishimiz kerak, qanday navlarni yetishtirishni yo'lga qo'yishimiz kerak. Bu birinchidan, ikkinchidan mana shu navlarga bo'lgan ehtiyojdan kelib chiqib, uni urug'chiligini qanday tashkil qilamiz? Prezidentimiz bir narsani ta'kidlab aytdilarki, bizda yaratilgan navlarimiz, seleksionerlarimiz tomonidan yutuqlarimiz juda ham katta, lekin bularni haligacha klasterlarimizga yetkazib olib borib bera olmayapmiz. Birlamchi urug'chilik bo'lgani bilan bu dalaga yetib bormayapti. Shuning uchun har bir mana shu kengash tarafidan viloyatda tuproq iqlim sharoitlari hisobga olgan holda navlarni joylashtirish va bular uchun tavsiyalar berish klasterlarimizga yuklatildi. Har bir fermer kesimida tuproqni analiz qilgan holda klasterlarimizga tavsiyalar, ilmiy yondashuv bo'yicha tavsiyalar berishimiz kerak. Buni ham kengashimizga yuklatildi. Keyingi masala hasharotlarga chidamlilikni beradigan gerbisidlar, pestisidlar bo'yicha nazoratni kuchaytirish. Buni ma'nosi shunaqaki, qancha ko'p assortimentlik mana shunday pestisidlar, hasharot insektisidlarni ishlatilish natijasida biz o'ylamagan yangi hasharot turlari paydo bo'lib qolyapti. Shuning uchun buni nazoratga olishni mana kengashimizga topshiriq berdilar. 70% vaqti mana shu viloyatlarga chiqib, barcha masalalarni hal qilishda hokimlarimiz, klasterlarimiz, fermerlarimiz bilan birgalikda olimlarni jamoasini jalb qilgan holda yechimlarni ta'minlab berish va bu joyda klasterlarimizni muammolarini eshitish birinchi o'rinda ekanligini yana ta'kidlab berdi.